bugün arizacı Uzakta Motor Aksesuarı Cemiyeti'nin cevapları Özbekistan Respublikası Monopolya'ya karşı kuraş komitesiye nispeten mahsus komisyon kararını hak kıyması topuşturursa iş güveden nasıl görüp çıkmadı. Demek taraflarda sud muhokamasını boş başlamadığını iltimos olmalı köşünce takdim etmediğin hücretler var mı? Arizacı vakili mahkama. Var. Ne doğrusudur? İltimosnoma ma'muriy sud ish yurish to'g'risida kodeksining 13-chi moddasi ta'sirida sud majlisini yopiq tarzda ko'rish to'g'risida. Shu iltimosnomaga qo'shimcha ravishda bizni Uzavto Motors, General Motors bilan alyans sozlashuviga kirganligi sababli va alyans sozlashuviga asosan har bir poставщиklari bilan NDA, ya'ni non disclosure agreementga qo'l qo'yganligi va o'sha tijorat siri bo'lib hisoblangan ma'lumot ommaga chiqib ketsa, kompaniyaga nisbatan juda katta iqtisodiy jarimalar qo'llanishini ham inobatga olishni so'raymiz. Rahmat. Iltimosnoma yuzasidan marhamat, Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi vakili. Endi bizlarni maxsus komissiyasini predmet sifatida hozir narxlarni shakllantirish metodikasi, hamkorlar bilan bog'liq ma'lumotlar deyildi. Bizlarni komissiyani ko'rib chiqish qarorini predmet sifatida narxlarni shakllantirish metodikasi muhokama qilinmagan bizlarni qarorimizda. Hamkorlar ham nom-nom kim bilan hamkorlik qilgan, nima hamkorlik qilgan u muhokama qilinmagan bizning qarorimizda. Bizning qarorimiz umuman tijorat siriga tegishli emas. Tijorat sirini tashkil etadigan maxfiylik hujjatlari maxsus belgilangan bo'lishi kerak. Shu sababdan o'sha agar bular tijorat siri yoki maxfiy hujjatlarni taqdim etayotgan bo'lsalar, shu qonunga asoslar berishsin. Haqiqatan ham shu maxfiy tijorat sirini tashkil etishini. Shundan keyin o'sha bilan aytganlardek, o'sha alohida shu qismini yopib ko'rib chiqishni taklif etgan bo'lardim. Arizachi demak, Uzavto Motors aksiyadorlik jamiyatining ishni yopiq sud majlisida o'tkazish to'g'risidagi iltimosnomasini muhokama qilib, sud O'zbekiston Respublikasi ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksining 13-chi moddasi va 143-chi moddalarini qo'llab, o'zlarini ajrim qiladi. Arizachi Uzavto Motors aksiyadorlik jamiyatining ishni yopiq sud majlisida ko'rish to'g'risidagi iltimosnomasi ochiq keyinga qoldirilsin. Ishni ko'rish jarayonida taraflar tomonidan davlat siri bilan bog'liq maxfiylashtirilishi lozim bo'lgan hujjatlar taqdim etilgan taqdirda mazkur iltimosnoma muhokama qilinadi. Shu bilan birga taraflarni ogohlantirish lozim bo'lgan, demak, ushbu maxfiylashtirilishi lozim bo'lgan hujjat taqdim etilgan va muhokamaga qo'yilgan taqdirda sudni oldindan ogohlantirishlariz lozim bo'ladi. Sud muhokamasini boshlaymiz. Marhamat, Uzavto Motors aksiyadorlik jamiyati vakili. Kechir, bizda yana bitta bor. Bizda hammamiz Baykerda qo'yilgan. Agar ruxsat bersangiz, bizga ko'rsatib, bitta o'tmoqchi edik. Undan oldin bizda mana shu tekshiruvga sabab bo'lgan, shikoyat arizasiga sabab bo'lgan monopoliya qo'mitasini bir agar ruxsat bersangiz, kelishib olish bo'yicha agar monopoliyadan eshitib, o'sha yerga qarshi qilib kengizni ko'rsatib. Ariza yuzasidan fikringizni nima sababdan monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasining, demak, maxsus komissiyasining qarorini hak kengashi to'g'risida to'g'risida ariza bilan murojaat qilgansiz. Shuni tinglab olsak-da, savollar mavjud bo'lsa, javobgar tomonidan savol javoblarni o'tkazgandan so'ng, keyin marhamat monitor boshqa tomonlarni ham tashkillashtirib berishga sud tayyor. Ish ko'rish paytida quyidagi tartibni belgilasak, dastlab monopoliyani eshitib, ularga savol javob berib, keyin avtomotors vakillarini ulajni keltirib, shu sud ish o'tkazish tartibini belgilash so'ramoqchi edik sizdan. Odatda har bir taraf o'zini e'tiroz keltirgan vajlarini asoslab berish kerak. Demak, da'vogar bizning qarorimizni haqiqiy emas deb noqonuniy deb hisoblab sudga berdimi, asoslab berish kerak. Biz ular keltirgan asosiga biz javob qaytaramiz. Odatda sud majlislarida sud jarayoni bo'ladi. Qisqacha javobgardan boshlanmaydi sud majlisi. Biz da'vogar vajlarini eshitish uchun boshlaymiz. Не, я думаю, что кодексом определен порядок процесса. Заявитель подал заявление, пусть обоснует, что к чему мы послушаем, а потом уже перейдем к ответчику. Сейчас задом наперед, как начинать? Демак, Аризачи, Uzavto Motors, Aksiyadorlik Jamiyati tomonidan kiritilgan iltimosnoma taraflar tomonidan muhokama qilinib, sud huzurida ajrim qiladi, mazkur iltimosnomani rad etishni va sud muhokamasi uchun so'z navbatini arizachi vakillariga taqdim etishni. Marhamat arizachi vakili. Qoldirishni so'rash kerak, qoldirishni so'raymiz. Qoldirishni so'raymiz. Hurmatli rais, ketuvchi qo'shimcha qilsak maylimi? Ariza muhokamasi boshlansa, chunki hozir arizada hozir tanishtiriladi-ku.
Tanış kirletilen jarayonda avtomashinani tannarxiga oid maxfiy ma'lumotlar ko'rsatilganda. Hozir tijoratdan o'shalar bo'lmasa. Keyin boyagi endi maxfiy ma'lumotlar mavjud bo'lishi mumkin. Men boya ta'kidlab ajrimdan aytdim. Maxfiy ma'lumotga taqdim etiladigan taqdirda muhokamaga qo'yilgan paytda yopiq tarzda o'tkazish shu uchun sizdan iltimos. Shu uchun arizadagi vajlarni o'qib chiqdik. Bu yerda faqatgina maxfiy hujjatlar haqida gap bayon etib ko'rsatilgan. To'g'ri? Yani 537 Vazirlar Mahkamasının kararı asosida aks ettirilgan. Uni muhokamasi, ya'ni tannarxini belgilash kimni vakolatli berish. Hurmatli raislarga aytuvchi, bizlar bizni bo'ldi. Prezident qarori bor, maxfiy. 2019-yildagi. Unda ko'rsatib qo'yibdi. O'sha uchun hozir biz iltimosnoma qilayotganimiz, agar sud siz qoldirsangiz, biz sizga maxfiy ma'lumot taqdim qiluvchi qaror taqdim qilamiz. Uni tanishasiz. Keyin o'shandan keyin agar da'vo arizan yo'q, bu ma'lumot yo'q ekan deb bersangiz, maxfiyga muvofiq bo'ladi. Chunki hurmatli raisga aytuvchi, biz hozir shikoyat arizani asoslayotganimizda maxfiy hujjatlarni taqdim qilishga majbur bo'lamiz. O'shanga agar hozir ma'lumot oshkor bo'ladi baribir. Siz biz agar belgilangan tartibda hozir biz maxfiy hujjatlarni olib kelamiz. Shikoyat arizani o'qib eshitib, biz asoslayotganda biz maxfiy hujjatlarni taqdim qilib Bundan tashqari hurmatli rais aka-tuchi, da'vo arizamizda barcha bayon etilayotgan narsalar tijorat sirini ham tashkil etadi. Uni oshkor qilishga majbur bo'lyapsiz bu sud majlis jarayonida. Da'vo talablari asosiy da'vo talabi komissiya maxsus komissiya qarori. Tushundim. Da'vo talabi o'zgarmaydi, faqat da'vo bizni da'vo mazmunida asoslantirishda biz majbur bo'lamiz o'sha tijorat sirini tannarx bilan bog'liq bo'lgan masala baribir muhokama qilinadi. Bu maxfiy yozib. O'sha hukumatni maxfiy qarorlardan ta'rif qilishga majbur bo'lamiz, chunki siz prokurorni javobgar tomonidan asoslantirish so'raydi. O'shaning uchun agar General Motors'ga yetib borsa, biz zavodimizni yopadi demaysizmi? To'xtatadi demaysizmi? Endi da'voga o'sha da'volarni da'vo arzani shikoyat arzlarini ko'rib chiqdik. O'sha birinchi, ikkinchi qismlari protsessual jarayonda. И у yoqda ko'rsatib o'tilgan o'sha 507 sonli qaror dedilar. U ham o'sha xizmatdan foydalanish uchun bo'lib, maxfiy hisoblanmaydi. Shuning uchun iltimos qilgan bo'lardik. O'sha 1398 ko'rib chiqib, asosiy maqsadi o'sha rad etishning asosiy maqsadi 1-2 qismi. Bu yerda maxfiy hujjatlar yo'q. Naqd bilan bog'liq, tijorat siri bilan bog'liq jarayon 3-chi qismdan boshlanadi. Shuning uchun 1-2 qismni ko'rib chiqib, keyin rodni topsangiz, qo'llasangiz bo'ladi. Ya'ni shikoyat arizasida keltirilgan 1-2 talablar bo'yicha muhokamani boshlash so'ralyapti. Ya'ni ishni ko'rish protsessual tartiblari bo'yicha. Replika var idi. Hurmatli rais aka-tuchi, endi hozir javobgar tomon aytyapti. Ya'ni shikoyat arizasini yarmini yoki 3-dan 1 qismini ko'rib chiqib, qolganini o'zini ish to'liq ko'rib chiqish kerak, bir-biri bilan bog'liq. Hozir qanday yarmini o'qib beramiz, yarmini o'qimaymiz. Они правильно говорят, половину иска рассмотреть, половину нет, мы не можем, но я так полагаю, что в своем заявлении они только ссылаются на эти документы, самих документов здесь нету. Поэтому сейчас я полагаю начать заслушать их заявление, их требования, а по ходу, когда они представят эти документы, посмотрим, если секретно, они этот вопрос оставили открытым, потом посмотрим. Нет, здесь не только секретно. Здесь мы прошу отвечать. Не только секретно. Мы здесь еще коммерческая тайна. Излагаемые наши сведения. Только название этих документов давайте. Самих документов же нету сейчас. Излагаемые. Нет, там цены же есть. Мы спросим, что... Излагаемые там цифры, сведения составляют... Ариза Жбакида. Махама. Ариза Юзастан Бринчи. Я не працевал карта Бабуича. Мухоклама Шун. Сюзан Басилагин. Працевал карта Бринчи. Кичи Банда Курси. Я всегда Ариза. Komissiya qarorida UzAvtomotors AJ tomonidan qayd etilgan nizomning 36 bandi 6 xat bosh nazarda qonun sodir etilgani qayd qilingan. Komissiya bu xulosaga kelishda qo'mitaning jamiyatga nisbatan ushbu nizomning 1 bandini noto'g'ri tatbiq etilganligi sabab bo'lgan. Komissiya qaror qabul qilishda yuqorida qayd etilgan nizom talablari UzAvtomotors AJ tomonidan ishlab chiqariladigan tovarlarning narxini shakllantirishda tatbiq etilmasligini quyidagi asoslarga ko'ra e'tibordan chetda qoldirgan.
Hususan Özbekistan Respublikası Prezidentinin 2017 yılı 13. noyabrdagi PK 3386 sonu kararı birinci bandiga göre 2018 yılının 1. yanvardan başlayıp davlat organları, tashkilotlar ve hükümet komissiyalarının mahsulot, xomashyo ve materiallarının chegaralangan narxlari darajasini, ularni taqsimlash hajmlari va dislokatsiyasini tasdiqlash bo'yicha ushbu qaror qoidalariga mos kelmaydigan vakolatlari bekor qilingan. Prezidentning ushbu qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 30 mart kungi tovar bozorlarida monopoliyaga qarshi tartibga solishni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida 249 sonli qarori qabul qilingan. Ushbu qaror bilan tasdiqlangan nizomning 1-chi bandida O'zbekiston Respublikasining raqobat to'g'risida qonunga muvofiq tovar yoki moliya bozorida ustun mavqeni egallab turgan xo'jalik yurituvchi subyektlar, davlat reyestriga kiritilgan xo'jalik yurituvchi subyektlar tomonidan sotiladigan, ular bo'yicha ushbu subyektning ustun mavqeni e'tirof etilgan tovarlarga monopol yuqori va monopol partnerlar aniqlanish tartibi nazarda tutilgan. Shuningdek, ushbu nizom talablari narxlari davlat tomonidan tartibga solinadigan tovarlar ishlab chiqaruvchi xo'jalik yurituvchi subyektlarga nisbatan taqdim etilmasligi belgilangan va Vazirlar Mahkamasining 2010-28 oktyabr kunidagi ya'ni yuqorida monopoliya qarshi kurash qo'mitasi tatbiq qilgan 239 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizom 4-chi bandiga tegishli o'zgartirishlar kirib monopol korxona jumlasi chiqarib tashlangan. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasi 239 sonli qarori bilan nizom tabiiy monopoliya subyektlari tomonidan ishlab chiqariladigan va sotiladigan narxlari davlat tomonidan tartibga solinishi kerak bo'lgan ijtimoiy ahamiyatli va strategik hisoblangan e'tibor berishingizni so'rayman. Qaysi mana shu yerda aynan 239 sonli qanaqangi tovarlarga tatbiq etilishini sanab o'tyapman. Narxlarni tartibga solish organ tomonidan ularni tartibga solish O'zbekiston Respublikasi Prezidenti qarori nazarda tutilgan tovarlarga narxlarni shakllantirishda va deklaratsiya qilishda qo'llanilishi belgilangan. Endi bundan keyin o'sha qabul qilingan biz tayinladik 249 sonli qarorning 2-chi bandida narxlarni davlat tomonidan tartibga solish, belgilangan yoki cheklangan narxlarni o'rnatish, tartibga soluvchi koeffitsient, ustama va rentabellikning chegaralangan darajasi va narxni tartibga solishni faqat e'tibor berishingizdan so'rayman. Ushbu qarorga 2-chi ilovada keltirilgan tovarlarga tabiiy monopoliya sharoitlarida ishlab chiqarilgan tovarlarga O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qarorlarida narxlarini tartibga solish nazarda tutilgan tovarlarga nisbatan amalga oshirish belgilangan. Mazkur qarorning 2-chi ilovasida o'sha ko'rsatilgan yuqorida ta'kidlab o'tdim 18 turdagi tovar va xizmatlarda Uzavtomobil AJ tomonidan ishlab chiqarilgan tovar, ya'ni avtomobil ko'rsatilmagan va davlat tomonidan tartibga solinadigan tovarlar ro'yxatdan chiqarilgan. Qolaversa, biz tabiiy monopoliya subyekti hisoblanmaymiz i O'zbekiston Respublikasining qarorida o'sha alohida aniq belgilab qo'yilmagan. Shu sababli Uzavtomotors aksionerlik jamiyati tomonidan ishlab chiqariladigan tovarlarga narxlar shakllantirilishida 2018 yil 30 mart kungi Vazirlar Mahkamasi 239 sonli qarori tatbiq etilmagan. Ushbu davrdan jamiyat tomonidan ishlab chiqariladigan tovar, ya'ni avtomobillarga narxlarni shakllantirish Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 30 mart kunida 249 sonli va 1999 yil 5 fevral kungi 54 sonli qarorlari qo'llanilib kelingan. Bundan tashqari Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 16 iyul kunidagi 537 sonli qarorining 7 bandida General Motors O'zbekiston, ya'ni Uzavtomotors AJ tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarga narxlarni tasdiqlash bo'yicha doimiy komissiyani tugatish va uning vazifasini jamiyat kuzatuv kengashi o'tkazib belgilangan. Ya'ni 2018 iyulgacha doimiy komissiya tomonidan narxlar belgilab kelingan. Shu sanadan boshlab esa Uzavtomotors o'zini navbatdagi savet va kuzatuv kengashi bo'lib shu tomonidan tovarlar shakllantirib tasdiqlanadi. Davom etaman. Qolaversa, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 18 kungi qarori bor, bu maxfiy. Shu bo'yicha ham biz hozir qaror taqdim qilmoqchi edik, buni hozir to'xtalmayman, keyingi anaqada biz buni asoslab o'tamiz. Yuqoridagilardan ko'rinib turibdiki, qo'mita tomonidan Uzavtomotors AJ'da o'tkazilgan tekshirishda qayd qilingan qarorlarni noto'g'ri tatbiq etilganligi, ayrim qarorlar esa o'rganilmaganligi va narxlarni qayta shakllantirish hisob-kitob noto'g'ri amalga oshirish oqibatida tekshiruv yakuni bo'yicha komissiya tomonidan asosiy qaror chiqarilgan. Mazkur komissiya ham holatlarga e'tibor qilib, shuni bir tomonlama chiqib o'rganmasdan noqonuniy qaror qabul qilgan. Agar slaydda biz shu qarorlarni qanaqasini biz ko'rsatib beramiz.
Hoz imkon bormi ko'rsatib berish? Keyin prosesda qarorlar muhokama qilinadi. Bo'lmasa, ikkinchi vajiz, tekshiruvning asosi va taqdim qilingan va endi mana shu yerda arzan tugadi. Birinchi vajiz. Ya, birinchi bo'yicha birinchi bir marta bitta ko'rdim. Marhamat, ikkinchi vajiz bo'yicha. Tekshiruvning asosi sifatida taqdim qilingan vazirlar mahkamasi 2020-30 marta 2880 son topshirdi. Idoralar aro ishchi guruh tuzgan holda respublikadagi sanitar epidemiologik vaziyat yaxshilangandan so'ng UzAvtomotors AS tomonidan ishlab chiqarilayotgan yengil avtomobillar tannarxi shakllanishi va narx qo'llanish asosiga belgilangan tartibda o'rganish qayd qilingan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2005-yilda 225 sonli qarori bilan tasdiqlangan raqobat, tabiiy monopoliya va iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish va reklama to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzganlik uchun ish qo'zg'atish va ularni ko'rib chiqish tartibi to'g'risidagi nizomning 13-13 bandida qonun hujjatlari buzilganligi to'g'risidagi ishni ko'rib chiqish qatnashchilari ish qo'zg'atishni ish qo'zg'atish to'g'risida ajrim chiqarilgan kundan boshlab og'zaki va yozma tushuntirishlar berish, dalillar taqdim etish va ularni o'rganishda qatnashish iltimosnoma berish huquqiga egaligi belgilab qo'yilgan. Shuningdek, nizomning 18-chi bandida ishni ko'rib chiqish vakilining majlisda qatnasha olmasligi sababli ishni ko'rib chiqish kechiktirilishi to'g'risida subyektning asoslangan iltimosnomasi munosabati bilan komissiyaning navbatdagi majlis sanasi va vaqti ko'rsatilgan holda komissiya tomonidan kechiktirish mumkinligi ko'rsatilgan. Komissiyaning dastlabki yig'ilishi biz endi komissiya tomonidan ish ko'rib chiqishda yo'l qo'yilgan protsessual qonun bilan to'xtalib o'tmoqchimiz. Komissiyaning dastlabki yig'ilishi joriy yilning 3-avgust kuni o'tkazilgan va unda tekshirish dalolatnomasida qayd etilmagan boshqa holatlar qo'shib yuborilganligi bois UzAvtomotors AJ mas'ul vakillari tomonidan qo'zg'atilgan ish materiallari bilan bog'liq ayrim hujjatlar bilan tanishish, shuningdek ishda ko'rilayotgan ayrim ma'lumotlarni jamiyatda mavjud ma'lumotlar bilan taqqoslanish lozimligi ishni ko'rib chiqish kechiktirilishi so'ralgan. Qolaversa, yig'ilishda komissiya a'zolari tomonidan jamiyatga tegishli normativ hujjatlar bilan tanishmaganligi ma'lumlangan. Shunga ko'ra, komissiya a'zosi bilan ishni ko'rib chiqish 2020 yil 7 avgust kuniga qoldirilgan. E'tibor berishingizni so'rayman. Komissiyaning 7 avgust kuniga yig'ilishida komissiya a'zolarining bir qismi qatnashmagan va kvorum belgilangan miqdordan kam bo'lganligi sababli ishni ko'rib chiqish kechiktirilib 2020 yil 19 avgust kuniga belgilangan. Ajinda yo'q qilingan. 2020 yil 19 avgust kuni UzAvtomotors AJ tomonidan, ya'ni qayd qilingan o'sha nizom 18-chi moddasi talabidan kelib chiqib o'zining vakillari majlisda qatnasha olmasligi sabab ishni ko'rib chiqishni kechiktirish to'g'risida asoslandirilgan iltimosnoma bilan komissiyaga murojaat qilingan. Biroq komissiya tomonidan 2020 yil 3 avgust kuniga ajimda ko'rsatilgan masalalar muhokama qilinmasdan manfaatdor tomon hisoblangan UzAvtomotors AJ vakillarining tushuntirishlari eshitilmasdan dalillar taqdim etilishga imkoniyat qoldirilmasdan ularning ishtirokisiz qayd etilgan nizomning 18-chi bandiga zid ravishda ishni ko'rib chiqishni kechiktirmasdan balki shu kuni ish bir tomonlama ko'rib chiqib qaror qabul qilingan. Tushunarli. Ikkinchi vajiz bo'yicha bitta savolim bor. Mana 19-avgustda ishtiroksiz ko'rib chiqilib qaror qabul qilingan degan vaj ketdi. To'g'ri. 3-7 avgustda o'tkazilgan maxsus komissiyani yig'ilishida ishtirok etganmisiz? Xuddi shunday. Ochiq tarzda o'zlaringiz ishtiroklaringizni bildirganmi yoki video konferensiya orqali? Video konferensiya, Zoom orqali, video konferensiya orqali. 19-avgust kuniga qoldirilganligi to'g'risida ogohlantirilganmisiz? Xuddi shunday. İştirak etmezlik teorisinde, yani kiinge koldarış teorisinde iltimosnomani kaçın takdim ettinizle komissiyaga? 19 avgust kuni. Aynen uşak kuni. Ha, çünkü uşak kuni muhakeme buladı. Çünkü bizde iltimosnoma mahsus komissiyanın yığılışta muhakeme kılıp koldarış masasını kürtüş kereydi. Sabahtı mı bugün koldarış teorisinde? Yani iltimosnomada kürtüştürken uşağında sabah... Ha? Koşunca derdi de tamam. Ha, biz endi qo'shimcha dalillar taqdim qilishimiz lozim bo'lgan. Bizning mutaxassislarimiz o'sha anaqada xizmat safarida bo'lgan. Shu sababli qolaversa qo'shimcha o'sha ma'lumotlar o'shangacha jamlanmagan bo'lgan. Shuning uchun biz iltimosnoma kiritganmiz. Nechida belgilangan edi 19-avgustda? 11:00 da. 11:00 da. Iltimosnomani qachon kiritgansiz? O'sha kuni. O'sha kuni ertalab. O'sha 10 da. Boshlangunga qadar kiritgan. Boshlangunga qadar kiritib
elektron tarzda ye xatdan jo'natganmiz. Xullas komissiyaning imkoniyati bo'lgan ko'rib chiqib davom ettiring. Tushunadimi? Qo'mondan imkoniyati bo'la turib qoldirmagan demoqchisiz. Xuddi shunday bizning e'tirozimiz shu. Qo'mitaning 2020-yil 19-avgustdagi qarorida UzAvtomotor AJ tomonidan ishlab chiqarilayotgan yengil avtomobillarni Biz uje mana tijorat bu ishlab chiqarish bilan bog'liq demoqchisiz. Tijorat standarti bilan. Xuddi shunday. Meni o'shaning uchun biz hurmatli raisga aytuvchi bu shikoyat arizasini muhokamasini kelgusi majlisga qoldirsa o'sha hujjatlar bilan yopiq majlisda ko'rishib so'ragan edik. Baribir biz sizda ham savol tug'iladi, hurmatli prokurorimizda javobgarlarimizdan baribir savollar tug'iladi. Biz majbur bo'lamiz o'sha grifli hujjatlarni taqdim etishga. Hozir tak bayonotlar yuzasidan javoblar va savollar bormi? Tovar va moliya bozorida ustun mavqeni egallab turgan hujjatli yuk subyektlari davlat registriga kiritilgan. Aytib o'tganlardek, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 17-yil 14-chi noyabrdagi 386 sonli prezident qarorining 1-chi bandiga ko'ra 2018-yil 1 yanvardan boshlab davlat organlari, tashkilotlari va hukumat komissiyalarining mahsulot, xomashyo va materiallarining chegaralangan narxlarini, darajasini, ularni taqsimlash hajmlari va dislokatsiyasini tasdiqlash bo'yicha ushbu qoidalarga mos kelmaydigan vakolatlar bekor qilingan. E'tibor berishingizni so'rayman. Tasdiqlash bo'yicha ushbu qoidalarga mos kelmaydigan vakolatlar bekor qilingan. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 3 martdagi 249 sonli qarorining 2 bandiga asosan narxlarni davlat tomonidan tartibga solish, o'sha deklaratsiya qilish, tasdiqlash, qat'iy belgilangan yoki cheklangan narxlar o'rnatish, tartibga soluvchi koeffitsient, ustama rentabillik cheklangan darajasini va narxlarni tartibga solishning boshqa usullari faqat ushbu qarorga 2 jilovada keltirilgan tovarlar va xizmatlarga, tabiiy monopoliya sharoitlarida ishlab chiqariladigan tovarlarga, ko'rsatiladigan xizmatlarga hamda O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarorlarida narxlarni tartibga solish nazarda tutilgan tovarlarga, xizmatlarga nisbatan amalga oshirilishi belgilangan. Shu yerda e'tibor berishingizni so'radim. Narxlarni davlat tomonidan tartibga solish jumlasi ishlatilgan, o'sha bekor qilinganligi. Narxlarni davlat tomonidan tartibga solish degani nima degani? Narxlarni davlat tomonidan tartibga solish bu narxlarni deklaratsiya qilish, tasdiqlash, qat'iy belgilangan yoki cheklangan narxlarni o'rnatish, tartibga soluvchi koeffitsient, ustama va rentabillik cheklangan darajasini belgilash tushuniladi. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasining 2010-yil 28 oktyabrda 239 sonli qaror bilan tasdiqlangan tovarlar, ishlar, xizmatlarga tartibga solinadigan narxlarni shakllantirish, deklaratsiya qilish, tasdiqlash va belgilash hamda ularning qo'llanilishini davlat tomonidan nazorat qilish tartibi to'g'risidagi nizomning 1 bandiga asosan ushbu nizom xo'jalik yurt subyektlar, monopolist korxonalar, tabiiy monopoliya subyektlarining tovarlariga, ishlar xizmatlariga narxlarni tariflarni shakllantirish, deklaratsiya qilish hamda ularni qo'llanishi ustidan davlat nazoratini tartibini belgilaydi deb ko'rsatib o'tilgan. Bunda mazkur nizomning 3 bandiga asosan monopolist korxona jumlasi ishlatilgan. Monopolist korxona deganda tovar bozorlarida ustun mavqega ega bo'lgan va tovar yoki moliya bozorida ustun mavqeni egallab turgan xo'jalik yurt subyektlarining davlat registriga kiritilgan xo'jalik yurt subyektlar tushuniladi. Shuningdek, ushbu nizomning 4 bandiga Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 3 martda 249 sonli qaror bilan tegishli o'zgartirishlar kiritilib, monopolist korxonalar jumlasi chiqarib tashlangan. Monopolist korxonalarning narxlari davlat tomonidan belgilanmasligi sababli ushbu jumla chiqarib tashlangan. Yuqoridagilarga asosan UzAvtomotor aksiyadorlik jamiyati o'zining tovarlariga, ya'ni yengil avtomobillarga narxlarni mustaqil belgilaydi, ya'ni o'zi davlat tomonidan tasdiqlamaydi. Davlat tomonidan o'sha respublika Vazirlar Mahkamasi qarori, prezident qarorlari, shu bilan Moliya vazirligi tomonidan vakolat berilgan narxlarni davlat tomonidan belgilash tasdiqlanadi. Bular, ya'ni o'zi narxlarini erkin shakllantiradi hamda o'zi erkin tasdiqlaydi. Lekin 239 sonli qarorga asosan narxlarni shakllantirishda va qo'llashda yuqoridagi va sohani tartibga soluvchi boshqa qarorlar talabiga qo'yilish shart hisoblanadi. Shu bilan birga jamiyatning shikoyat arizasida ushbu davrda jamiyat tomonidan ishlab chiqarilgan tovarlarga narxlarni shakllantirishda Vazirlar Mahkamasining 18-yil 249 sonli va yildagi 54 sonli qarorlar qo'llangan degan vaziyat keltirilgan.
Biroq Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 3-martdagi 249-ning sonli qarori bilan tovar bozorlarida sotiladigan tovarlarning monopol yuqori va monopol past narxlarini aniqlash tartibi tasdiqlangan bo'lib, ushbu tartib narxlarni shakllantirish tartibini belgilamaydi. Aksincha tovarlarning monopol yuqori va monopol past narxlarini aniqlash tartibini belgilaydi. Shu munosabat bilan jamiyat shikoyatlarida keltirilgan yuqoridagilardan ko'rinib turibdiki, qo'mita tomonidan Uzavto Motors AJ'da o'tkazilgan tekshiruv qayd etilgan qarorlarning noto'g'ri tatbiq etilganligi, ayrim qarorlarga esa o'rganilmaganligi va narxlarni qayta shakllantirishda hisob kitoblar noto'g'ri amalga oshirilganligi oqibatida tekshiruv yakunlari bo'yicha asosiy qaror chiqarilgan degan vajlar asos hisoblanadi. Shuni ta'kidlab o'tmoqchi edimku, o'sha jamiyat tomonidan o'sha maxfiy deb ta'kidlab o'tilgan aslida xizmat uchun bo'lgan qarorlar ham narxlarni belgilash shartini belgilaydi. Uni shakllantirish emas. Ya'ni ishlab chiqaradigan tovarlarning narxini belgilash bo'yicha. Bu degan o'zi narxini belgilaydi, o'zini o'zi kuzatib kengashi mukofona jamiyat o'zimi o'zi belgilaydi, lekin shakllantirishda Vazirlar Mahkamasi 54-chi va 239-sonli qarorlar talablariga amal qilish kerak. Shu yerda bitta replika bor, chalg'imasin keyin. Savol beramiz. Lazaka shoshmang, hozir gapirib bo'lsin, keyin savol beramiz. Ikkinchi vajlari bo'yicha, ya'ni o'tkazish tartibi bo'yicha. Shoshmaysizmi? Ma'muriy ishni ko'rib chiqishni manfaatdor shaxs qasddan cho'zayapti deb hisoblashga asoslar mavjud bo'lsa, ma'muriy organ ma'muriy ishni tegishli tarzda xabardor qilingan manfaatdor shaxsning yo'qligida ko'rib chiqishga haqliligi qayd etilgan. Shu bilan birga 118-chi bandiga asosan ishni ko'rib chiqish vakilining majlisda qatnash olmasligi sababli ishni ko'rib chiqish kechiktirish to'g'risida subyektning asoslangan iltimosnomasi munosabati bilan komissiya tomonidan kechiktirilishi mumkinligi belgilangan. Maxsus komissiya tomonidan 2020-yil 19 avgust kuni soat 11:00 da ishni ko'rib chiqish jarayonida jamiyat vakillari ishtirok etmasdan, vaqtda ogohlantirish bo'lganligiga qaramasdan jamiyat bosh direktori o'rinbosari Sheya Obidov nomidan o'sha sonli bir bilan ro'yxatga olingan iltimosnoma qo'mita soat 11:00 dan so'ng YH dastur orqali jo'natilgan bo'lib, unda Uzbekistan prezidentining Uzavto sanoat AJ'ga tegishli obyektlarga tashrif munosabati bilan maxsus komissiya yig'ilishini kechiktirish so'ralgan. Maxsus komissiya tomonidan jamiyat vakillariga tekshirish yakunlangandan so'ng qo'shimcha 1 oy va 24 kun muddatda tinglash va o'z fikrini bildirish imkoniyati berilganligini hamda jamiyat tomonidan kech kiritilgan iltimosnomada keltirilgan vajlar ishni ko'rib chiqishni qoldirish uchun yetarli asos bo'la olmasligini inobatga olib, ma'muriy ishni ko'rib chiqishni manfaatdor shaxs qasddan cho'zayapti deb hisoblashgan va ishni ko'rib chiqib qaror qabul qilishgan. O'sha YHX orqali jo'natilgan o'sha iltimosnomani qachon kelganlik soatlari bilan agar anaqa kerak bo'lsa taqdim etamiz. Arizaga nisbatan bildirilgan e'tiroz, savollar bormi? Javoblar vakiliga. У меня вопрос. Есть ли цены, которые должны быть утверждаться согласно 239 документа, они должны быть утверждены декларацией Министерства финансов? Или нет? Нет. Если что, нет, подождите. По 239. Нет, подождите, Алексей, я вам объясню, что нет, по 239 утверждаются 3 вида цен. Это я и перечислил. Может, я не понял? Я хочу задать вопрос, каким образом? Если на нас действует 239 документ постоянный кабинет, то, соответственно, согласно этого документа, все наши цены должны быть утверждены Министерством финансов в декларации. Нет, это не требование 239 документа. Это не так. Это в части регулирования цен. Мы говорим, что в части ценового контроля. Я не говорю про ценовый план. Я говорю про то, что документ кабины читается как есть, он не трактуется. Если в соответствии с документом кабина. Тогда прочитайте, как там написано. 239 документ, цены должны быть утверждены. Давайте прочитаем вот эту статью. Просто я вот не понял, вы сейчас по-своему говорите. Давайте прочтите ту статью, которую вы имеете в виду. Сейчас. Какая статья? Там. Вот установить, что государственные цены подлежат тарифу, это 239 документ, который
подлежат тариф, производимый хозяйственными субъектами, включенными в государственный реестр субъектов естественного монополия. Мы в него не включены. Государственное ценовое регулирование. Здесь речь идет о государственном ценовом контроле. Понимаете? Вот в этом и разница. Вот в этом и... Я еще раз хочу. Сейчас мы выдергиваем какую-то часть из документа. Постановление читается, как он есть, от начала до конца, без трактовки. Она в курсе отходит, да? Вот. Поэтому я и задаю вопрос, что по 239 документу государственное регулирование подлежат цены, товары и тарифы, производимые хозсубъектами, включенные в государственный реестр субъектов естественного монополия. Являющиеся социально значимым стратегическим подлежащим государственному ценовому регулированию, производимые хозяйственным субъектом, в том числе включенные в государственный реестр, занимающие доминирующее положение на товарно-финансовом рынке, регулирование которых определено предусмотрено решением президента. В соответствии с этим, государственное регулирование у нас только орган Министерства финансов. Соответственно, если на нас распространяется 239 документ, наши цены должны были утверждаться Министерством финансов. Нет. Поэтому я говорю на то, что 239... Вот теперь я вам прочту на узбекском языке. Это 239-я постановляющая часть считается. Да. А я сейчас вам прочту на узбекском языке. Хорошо. Это первая часть положения. А тут преамбула? Преамбула. Ушбу низам худжалик юртучи субъектлер. Монополист корпоналар, это вы. Таби монополи субъектларының товарларыге нархларны, тарифларны шакинлантырыш. Формирование. Декларация кылыш, хамды уларны колланшыштан давлат назаратыны белгилайды. Значит, монополист корпоналар нархларны шакинлантырыш үстудан давлат назараты. Поняли? Здесь идет речь о ценовом контроле, а здесь идет ценовое регулирование. Ценовое регулирование это когда мы устанавливаем цены. Когда Министерство финансов утверждает цены. Задали вопрос. Ответьте, может присесть. Иш учетларына өргәнеп чыгыш ва ылтымосномада назарда тутулган учетлар өргәнеш максатта суд тарафы эле кылады. 9-нчи октябрь саат 11:00-ге кадар мазмун иш учетлар тарафы эле кылынады. Şu bize iki tane kanunda talgın kılınmış. 239 ile 249 boyunca az muhakeme buldu. Eşken bu seyle kere. Bana şunun talgın kılınmış boyunca hala yani muhakeme devam etmedi. Hala muhakeme de koyulgen masarlı kop. Onun süt devamı da yani korkuçakamız. Süt'ten ahirge hoklarken hal nasıl elendi mi? Karordu bir korkuluş. Kaç karordu? Manapolyan, antimanapolyan kemiziyeti karordu. Uzaftan motorske nispeten anıklengen halatlar boyunca hem kararlarımızı, uzunluğumuzu, kulasalarımızı, vajlarımızı Komissiyanın kararı da bayan etkenimiz, asosla bergenimiz. Şu sebeple endi talep Uzavto Motors'tan buladı. Sud jarayonunda biz hani kararımız asossizligini asosla beriş. Eğer Ruslan'dan asossiz bo'lsa, endi hozircha hali bir aniq bir asos keltirish olmayapti. Sudni yopib sud majlisida ko'rishni talab qilishdi, lekin hammasi bizning qarorimizda yopiq ma'lumotlar, tijorat siriga oid ma'lumotlar bo'lmaganligi sababli biz bunga qarshi bo'ldik. Endi sud yana baribir ham ular taqdim qilamiz tijorat siriga oid ma'lumotlar deganligi sababli shu sababli sud majlisini keyinga qoldirish haqida sud